Sen kim yig'laydi? 98-bob. Seni ilhomlantiradigan iqtiboslarni to'plab yur. Ilg'agan bo'lsangiz kerak. Men insoniyatning eng buyuk donishmandlari aytgan hikmatlarni iqtibos sifatida keltirishni yaxshi ko'raman. Men to ustozlarimdan biri navbatdagi asarimni qo'l yozmasini o'qib chiqqach, Robin, siz iqtiboslarni xuddi men yaxshi ko'rgan sabab tufayli yoqtirarkansiz. Buyuk fikr bilimlarning butun boshli xazinasini bir misraga joylay oladi. Deguniga qadar hatto o'zim ham ularni nega buncha yoqtirishimni anglamasdim. Men ko'p o'qiyman va tez-tez o'zim to'qnash kelgan biron turmush muammosiga ideal darajada javob bera oladigan fikrni uchrataman. Ustozim haq edi. Ehtimol muallifning ko'p yillik mushohadalaridan so'ng tug'ilgan yaxshi hikmatning qimmati shundaki, bir ikki jumlada donolikning butun boshli ummoni yashiringan bo'ladi. Yaqin haftaning o'zidayoq o'z iqtiboslar kolleksiyangizni to'plashga kirishing. Bu hikmatlar sizga tezroq ilhom manbai topishda yoki hayotingiz yo'lida uchraydigan keskin burilishlar chog'ida qanday yo'l tutishingiz lozimligini aniqlashda yaqindan ko'mak beradi. Iqtiboslardan foydalanishning yana bir men juda yoqtiradigan usuli ham bor. Bu ularni kun mobaynida o'zingiz tez-tez ko'z tashlab turadigan ko'rinarli joylarga, misol uchun yuvinish xonasi ko'zgusiga, muzlatgich eshigiga, avtomobilning qurilmalar paneliga yoki butun ofisingizga osib qo'yishdir. Bu oddiygina odat, turmush tashvishlari ichida eng bosh maqsadga diqqat e'tiborni jamlash, og'ir paytlari nikminlikni saqlash va asl muvaffaqiyatning tamoyillarini unutmaslikka yordam beradi. Kompyuterimda buyuk shoirlar, mutafakkirlar, davlat arboblarining turli mavzulardagi taqdir zarbasiga qanday dosh berish lozimligidan tortib, hayot mohiyatiga qadar o'zingizni qanday rag'batlantirishdan tortib, boshqalarga qay tarzda ko'mak berishga qadar fikrlarimizning yuksakligidan tortib, nima uchun kuchli fe'l atvor kerakligiga qadar yuzlab iqtiboslar saqlanadi.